O'zi men ham realchiman. Abukam ham realchilar. Hozir Abukamni sinab ko'ramiz, ya'ni qiynaymiz. Qo'limdagi Barselonani formasini kiyadilar, "Visca Barsa" deb baqiradilar. Shart berishdan oldin birinchi kimni muxlisi ko'pligini bilib olaylik. Real bormi? Barsachilar bormi? Shu yerda sinab olamiz hozir, Abuka, sizni. Kiymasamchi? Kiymasangiz, 1000 dollar shtraf saningiz. Men qanaqa baqirishni bilmayman, odamlar o'zi o'rgatadi sizga. Nima deyish kerak? Bo'ldi. "Visca Barsa" deb baqirib beradilar. Ye, ye, ye. Bir minut, bir minut, ukam. Realga xiyonat qilinmaydi. Camavinga, Camao, Vinicius, Vinio, Kylian Mbappé, Mbappé, oh, Jude Bellingham, Belio, Aurelien Tchouaméni, oh, Valverde, Federico. Bitta mazza qilib baqirib oling. Hala Madrid!